2019-yilning eng mashhur 10 nafar muslima ayollari. Ishonch bilan ayta olamizki, o'tgan 2019-yilda muslima ayol nafaqat itoatkor xotin va mehribon ona bo'lishi, balki taniqli olim, siyosatchi, yozuvchi, rassom ham bo'lishi mumkinligi haqida yuzlab misollarni ko'rdik. Biz o'z ko'zimiz bilan ko'rmoqdamizki, hijob dunyoning yuqori cho'qqilarini zabt etish, siyosiy maydonda faol bo'lish, eng yaxshi galereyalarda ko'rgazmalar o'tkazish uchun hech qanday to'siq bo'lmaydi. Aqlli, maqsadli, o'qimishli muslimalarning minglab misollari bor. AQShning kongressidagi Ilhan Umar va Rashida Tlaib Times nashriga ko'ra dunyodagi eng muvaffaqiyatli odamlar ro'yxatiga kiritilgan birinchi muslima ayollardir. Yilning IT qizi 21 yoshli talaba Ebdisam Muhammad Sodiq Shvetsiyada Microsoft kompaniyasining axborot texnologiyalari bo'yicha 2019-yilning IT sohasidagi eng yaxshi qizi mukofotiga sazovor bo'ldi. Turkiyada tug'ilgan yurak jarrohi Dilek Gursoy tibbiyot sohasidagi nufuzli German Medical Award mukofotiga sazovor bo'ldi. 43 yoshli muslimaning so'zlariga ko'ra, Germaniya, Avstriya va Shvetsariya klinikalari tibbiyot sohasidagi muvaffaqiyatli ilmiy izlanishlari uchun ushbu mukofot bilan taqdirlangan. Muslima o'rgimchak odam. Indoneziyalik alpinist Arya Susanti parallel ravishda jahon rekordini o'rnatib, Xitoyda bo'lib o'tgan jahon chempionatida g'olib bo'ldi. 24 yoshli sportchi 15 metrlik devorni 6.995 soniyada bosib o'tdi va oltin medalni qo'lga kiritdi. Indoneziya nashri bo'lmish Netizens rekordni g'ayri-insoniy deb atadi. Turli ijtimoiy tarmoqdagi foydalanuvchilar, menimcha, biz haqiqiy o'rgimchak odamni topdik. Bu ajoyib yutuq. Bunday natijaga qanday erishish mumkin? Indoneziyalik bu ayol haqiqiy mo'jiza, deb yozishdi. Supermodel muslima. Afrikalik muslima Halima Aden dunyoning mashhur podiumlarini zabt etib, eng nufuzli nashriyotlarning bosh sahifalarini egallab kelmoqda. Shunisi ahamiyatliki, model Halima Aden namoyishlarda har doim butun gavdasini qoplab, yashirib turadigan kiyim va sochlarini yashiradigan ro'molda ko'rinadi. Muslima xalqaro Nobel mukofoti sohibasi. Xalqaro Nobel mukofoti laureati Malala Yusufzai 2019-yilda Financial Times nashri tuzib chiqqan 50 nomzoddan iborat 10 yillikning yuzi ro'yxatiga kiritilgan. Yusufzai BBC'da olib borgan blogi tufayli dunyoga tanildi. 2014-yilda u bolalar va yoshlarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurashish va barcha bolalarning ta'lim olish huquqi uchun xalqaro Nobel mukofotini oldi. U tarixdagi eng yosh Nobel mukofoti sovrindori. Muslima ayol, xalqaro Booker mukofoti sovrindori. Ummonlik muslima yozuvchi adabiyot sohasidagi nufuzli mukofot 2019-yilgi xalqaro Booker mukofotiga sazovor bo'lgan arab dunyosidagi birinchi vakil bo'ldi. Joha Al-Harsi oilaviy munosabatlar va uchta opa-singillarning hayoti haqida hikoya qiluvchi Samoviy jismlar kitobi uchun mukofot oldi. Harsining bu kitobi Yevropa va Janubiy Amerikaning yana 5 ta badiiy asarini mag'lubiyatga uchratdi. Muslima ayol nanotexnolog. Musulmon nanotexnologi doktor Fatima Az-Zahra Al-Atrakchi noyob kashfiyot qildi. Uning tadqiqotlari natijasida bakterial aloqani tenglash usuli ishlab chiqilgan.
Ushbu texnologiya bakteriyalarning antibiotiklarga chidamligini pasaytirishga va ko'plab kasalliklarga tezda tashxis qo'yishga yordam beradi. Muslima, yozuvchi va chempion Ibtihaj Muhammad Olimpiya o'yinlarida AQSh bayrog'ini himoya qilgan birinchi ro'moldagi muslima sportchi hisoblanadi. Dunyoga mashhur muslima Qilichboz 2019-yilda muslima ayollarning hayoti haqida kitob yozdi. Ibtihaj Muhammad 2016-yilda saralash bosqichlaridan muvaffaqiyatli o'tib, Olimpiada o'yinlariga yo'llanma olganida mashhurlikka erishgan edi. Muslima ayol dunyodagi eng yaxshi me'morlardan biri. 2019-yilda Pekinda yangi yirik xalqaro aeroport Dasin ochildi. Yiliga 100 million yo'lovchini qabul qilish imkoniyatiga ega bo'lgan ushbu ulkan imoratning tomi iroqlik muslima Zaha Hadid tomonidan loyihalashtirilgan. Musulmon ayol dunyodagi eng nufuzli odamlar ro'yxatiga bir necha bor kiritilgan. U yaratgan binolar Buyuk Britaniya, Germaniya, Avstriya, Fransiya, Daniya, AQSh, Yaponiya va Rossiya ko'chalarini bezab turibdi. Zaha Hadid kutilmaganda 2016-yil oxirida oddiy tibbiy muolajalar paytida vafot etgan va bir qator yirik tugallanmagan loyihalari qolgan. Assalomu alaykum va